900 dollarga tayyor kreditli, 2,5 yil kredit to'langan, avtomat коробка, 2019 yil Spark Epo. Mashinasi zo'r holatda. Qarang, to'rt yumshoq baloni, avtomat коробка, тонировка, ruxsatnoma, Malibu, rul qo'yilgan. Tablolari yangidan, rullari электроусилитель, дефлектор qo'yilgan, чехол, полик, коврик, avtomat. Qiziqarli joy, qarang, maza qilib yuborasiz. Olib, mazza qilib yuradigan mashina. Propan, a? Propanmi bu? Tayyor propan ekan. Tayyor propan ekan. Tayyor propan. Holati yaxshi, ikkita kolonkasi. Motor, ходовой, коробка ishi. Yurgani qancha edi? 94 ming yurgan. 2019, 94 ming yurgan. Xo'p. Toshkent motori, ABS sistema, rul электроусилитель, propan. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, mana shu holatiga 2019 yil narxi aka aytyapti 2900 dollar. Ekran telefon nomeri turibdi, layk bosib obuna bo'lib qo'yamiz.